O'sha kecha darvozani ochmasligim kerak edi. Balki hammasi boshqacha bo'larmidi? Lekin taqdir o'z o'yinini allaqachon boshlab yuborgan ekan. Erimning do'sti deb bilgan insonim bir kun kelib mening eng yaqin sirdoshimga, mening gunohimga va yashirin baxtimga aylanishini tushunmagan ekanman. U mening bilagimdan tutganda qo'rquv bilan birga vujudimda g'alati titroq uyg'ondi. Bu nafrat emasdi. Bu yillar davomida uxlab yotgan ayollik hislarining uyg'onishi edi. Bugun men sizga o'z xiyonatim, qo'rquvim va erim bera olmagan olovli mehr haqida aytib beraman. Assalomu alaykum, aziz sirdoshlar. Momoni hikoyalari kanaliga xush kelibsiz. Bugungi hikoyamiz ko'pchilik uchun og'riqli, balki kimlar uchundir tanish bo'lgan mavzu, xiyonat va ehtiros haqida. Bu voqea real hayotdan olingan. Agar siz ham inson qalbining yashirin burchaklaridagi sirlarga qiziqsangiz, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Biz boshladik. Mening ismim Sabina. 2 yil oldin bo'lib o'tgan bu voqealar hali ham ko'z o'ngimda kechagidek turibdi. Men oddiy ayolman, 2 farzandning onasiman. Tashqaridan qaraganda hayotim havas qilgudek, erim bor, bolalarim sog'lom, uy-joyimiz joyida. Lekin ayol kishining ichki dunyosi faqat ko'rinadigan narsalardan iborat emas ekan. Erim. U yomon inson emas. Mehnatkash oilam deydi. Lekin oxirgi paytlarda o'rtamizda qandaydir sovuqlik, masofa paydo bo'lgandi. U doim ish, tashvish, pul topish ilinjida. Meni ayol sifatida, nozik xilqat sifatida ko'rmay qo'ygandek edi. Suhbatlarimiz faqat ro'zg'or va bolalar haqida bo'lib qolgandi. Erimning bir yaqin do'sti bor edi. Ismi Jasur, ismlar o'zgartirilgan. U biznikiga tez-tez kelib turardi. Bo'ydoq, uylanmagan, kelishgan va ko'zlari doim kulib turadigan yigit. Erim bilan choyxonalarda o'tirishar, ba'zan uyimizda mehmon bo'lishardi. Men unga shunchaki erimning do'sti, uka qatori qarardim. Hech qachon xayolimga yomon fikr kelmagan. Lekin o'sha kuni hammasi o'sha kuni o'zgardi. Kechki payt edi. Erim uyda yo'q, qayergadir chiqib ketgandi. Darvoza qattiq taqilladi. Chiqib qarasam, Jasur. Uning holati g'alati edi. Ko'zlari qizargan, og'zidan spirtli ichimlik hidi kelib turardi. U mast edi. Akam qanilar deb so'radi u chayqalib. Uyda yo'qlar, chiqib ketdilar, dedim men biroz cho'chib. Tezroq eshikni yopmoqchi bo'ldim. Shunda u kutilmagan ish qildi. Oyoqlarini eshik orasiga tiqib darvozani yopishimga yo'l qo'ymadi. Unda "Siz keraksiz menga, kelin", dedi u xirillagan ovozda va mening bilagimdan mahkam ushladi. Yuragim tovonimga tushib ketdi. Qo'rquvdan qaltirab qoldim. "Nima qilyapsiz? Qo'yvoring. Jinnimisiz?" deb siltandim. Uning nigohi. U menga do'stining xotini kabi emas, balki och bo'ri o'ljasiga qaragandek qarardi. "Boring, ichibsiz. Hozir erimga aytaman", deb baqirdim. Bu gapimdan u biroz hushiga kelgandek bo'ldi va qo'limni bo'shatdi. Men darvozani qattiq yopib qulfladim. Ichkariga kirib, devorga suyanib, uzoq vaqt nafasi rostlay olmay turdim. Qo'rquv bilan birga, tan olgim kelmasa ham, yuragimning bir chekkasida meni kimdir ayol sifatida xohladi degan taqiqlangan, ammo yoqimli bir his o'tgandek bo'ldi. Erim kelganda hech narsa aytmadim. Aytolmadim. Noto'g'ri tushunadilar, do'sti bilan urushib qoladi, baloga qolaman deb qo'rqdim. "Tinchlikmi, kayfiyating yo'q?" deb so'raganida, "Boshim og'riyapti" deb qutuldim. O'sha voqeadan keyin Jasur ko'rinmay ketdi. Men ham unutishga harakat qildim. Kunlar o'tib, erim Rossiyaga ishlashga ketishga qaror qildi. Uy-joyni ta'mirlaymiz, mashina olamiz deb reja tuzdi.
Men rozi bo'ldim, lekin ichimda yolg'iz qolishdan qo'rqardim. Ketishidan oldin bozor-o'char qilgani chiqdik. Erimga kiyim-kechak, yo'l anjomlari olardik. Tasodifni qarangki, bozorda Jasurni ko'rib qoldik. U bizni ko'rdi-yu to'g'ri yanimizga keldi. "O, do'stim, Rossiyaga ketyapsanmi?" deb erim bilan quchoqlashib ko'rishdi. Keyin menga qaradi. O'sha nigoh, o'sha mast holidagi vahshiy nigoh emasdi. Bu safar uning ko'zlarida ayyorona, sirli va ma'noli tabassum bor edi. "Yaxshimisiz, kelin?" dedi u ko'zini uzmay. Men yerga qaradim. "Yaxshi", dedim pichirlab. U erimga gapirardi-yu, lekin butun diqqati menda ekanligini terim bilan his qilardim. Uning bu qarashi butun vujudimni qizdirib yubordi. Erim esa hech narsani sezmasdi. U do'sti bilan hazillashib xayrlashdi. Uyga qaytdik. 4 kundan keyin erimni kuzatdim. Aeroportda xayrlashdik. U ketdi. Uy huvillab qoldi. 2 bola bilan yolg'iz qoldim. Tunlari devorlar menga qarab turgandek, yolg'izlik bo'g'zimdan olgandek bo'lardi. Erimning o'rni bo'sh, ko'rpa sovuq. Ayol kishi uchun erining uzoqda bo'lishi bu nafaqat sog'inch, balki himoyasizlik hissi hamdir. Erim ketganiga endigina 4 kun bo'lgandi. Hali o'rganishga ulgurmagandim. Yarim kechasi. Soat 12lar atrofida darvoza sekin taqilladi. Kim bo'lishi mumkin? Qo'shnilarmi? Yoki biror gap bo'ldimi? Chiqib, "Kim u?" deb so'radim. "Kelin, menman, Jasurman."